Hurmatli tadbirkorlar va tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish istagida bo'lgan fuqarolar, tadbirkorlik faoliyatiga noqonuniy aralashish va to'sqinlik qilish bilan bog'liq holatlar yuzasidan murojaatlarni masofadan turib qabul qilish hamda ular yuzasidan tezkor munosabat bildirish maqsadida Farg'ona viloyati prokuraturasi tomonidan prokurorga murojaat bot Telegram kanali o'z ish faoliyatini boshladi. Tadbirkorlik subyektlari va fuqarolar mazkur Telegram kanal orqali tadbirkorlik faoliyatidagi muammolar va to'siqlar yuzasidan Farg'ona viloyat prokuraturasiga elektron onlayn murojaat qilishlari mumkin. Unutmang, tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlari kafolatli himoya qilinadi.